Alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah alayhi va sahbihi ecmaîn. Sürüge yapırsın. Allah Teala hamd salavat etsin. Mana şu Hazreti Ali radhiyallohu taala anhu'nun kılıçları. Şu kılıçlar ekan. Hani her ikki Zulfiqar degani şu. Mana boshqalari mana o'sha sahobalardan yodgorlik kılıçlar ekan. Allah razı olsun. Mana ular mana eski nima? Muharif urushda qatnashadigan asfarlar. Mana hojiga o'xshadığın zaman huttum juda mana ular mana o'sha nayzalar, mana ular mana o'sha demak o'sha mahalla endi keyingilar o'sha hammasi to'plangan muzeylar. Mana bu Qabul jamoasi nimani atyapti? Nima deydi? Palaxmonda o'xshagan pushkani, eski. Mana oldingi mana u ham o'sha kiyadigan nimalar ekan. Mana qalqa, mana u sovut. Mana o'sha aybaltaga o'xshagan. Mana o'sha nimalar ekan. Kiyimlari. Mana bu o'sha urushda qatnashadigan nimalar ekan. Mana Jabal Rasul sallallohu alayhi vasallam surati inshaalloh. Bu o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tuyalarini suratlari ekan. Mana bu Allah. Bular mana o'sha oldingi paytdagi atiladigan narsalar, o'sha mana kiyadigan, o'sha o'q o'tkazmaydigan, o'tkazmaydigan narsalar. Hammasi shu eski qadimiy narsa. Mana Ka'batullohning mana surati. Mana hada. Mana. Man hada ya akhi? Man hada? Bo'ldi. Bu o'sha nimani Ka'baning tannovi ekan. Oldingi tannovi, hali suv tushadigan tannovi shu bo'lgan. Tannov. Inshaalloh shu tannov ekan. Mana u o'sha oldingi nimani barmi? Mana qarang, meni kelsangiz rasm tutib. Mana o'sha meni kelsangiz indamay telefonni bering. Qarang, bersangiz telefonni, sizni tortadi, Ka'ba ushiganday bo'lib qoladi. Mana nimani? Mana u o'sha Hajar al-Asvad ustiga qo'yib almashtirib turadigan nima? Bu yoqqa qarab qo'ysa. Bu nima? Bular o'sha qadimiy Qur'onlar ekan. Mana muzeyda turibmiz. O'sha Jiddan yo'ldagi muzeylar ekan. Bu o'sha Ka'ba po'shti tikadigan ipaklar. Mana u Ka'bani qulupi ekan. O'sha Ka'baning eshigini qulupi. Bu nihoyatda ko'p narga nimalardan almashib turiladi. O'sha nima ekan? Mana o'sha aytdik. Hajar al-Asvad ustida turadigan o'sha nimasi ekan, qopqon ekan.